Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar, hurmatli talabalar. Men Buxoro davlat tibbiyot universiteti xirurgik stomatologiya kafedrasi mudiri Rahimov Zokir Qayimovich. Bugungi ma'ruzamiz so'lak bezlarining reaktiv distrofik yallig'lanish kasalliklari etiologiyasi, klinikasi va davolashlariga to'xtalib o'tamiz. Asosan ma'ruzaning maqsadi so'lak bezlarining distrofik kasalliklari bilan talabalarni tanishtirish, yuz jag' sohasidagi so'lak bezdan distrofik kasalliklarini klinik kechish xususiyatlari va xarakterini bayon qilish. Ma'ruza vazifalari quyidagilardan iborat. So'lak bezlarining distrofik kasalliklari etiologiya va klinikasi bilan tanishtirish, so'lak bezlarining distrofik kasalliklari haqida tushuncha berish, so'lak bezlarining distrofik kasalliklari tasnifi bilan talabalarni, tinglovchilarni tanishtirish, so'lak bezlarining distrofik kasalliklarining umumiy klinik ko'rinishini bilan tinglovchilarni tanishtirish, so'lak bezlarining distrofik kasalliklarini tashxislashni xususiyatlarini tushuntirish, so'lak bezlarining distrofik kasalliklarini davolashni umumiy prinsiplarini tushuntirib o'tishdan iborat. Ma'ruza rejasiga quyidagilar kiritilgan. So'lak bezlari kasalliklarining xususiyatlari va so'lak bezlarining boshqa a'zolar bilan o'zaro aloqasi, so'lak bezlari kasalliklari tasnifi, so'lak bezlarini tekshirish usullari, so'lak bezlarining o'tkir yallig'lanish kasalliklari, so'lak bezlarining surunkali yallig'lanish kasalliklari, so'lak bezlari oqma yo'li, so'lak bezlari kasalliklarining poliklinika sharoitida davolash va ularni oldini olish. Biz bilamizki, so'lak bezlarining reaktiv distrofik kasalliklari va so'lak bezlarining yallig'lanish kasalliklarini biz Ramachov bo'yicha tasnifini bilishimiz zarur. Birinchidan, Ramachov bo'yicha so'lak bezlarining yallig'lanish kasalliklari o'tkir sialadenitlarga, surunkali sialadenitlarga, kalkulyoz sialadenitlarga, so'lak bezlari o'smalari, xavfsiz o'smalarga, so'lak bezlari rivojlanishining tug'ma nuqsonlari, ya'ni bu so'lak bezlarining tug'ma nuqsonlariga so'lak chiqaruv yo'llarining kengayishi, ya'ni ektaziya va so'lak bezlari rivojlanishida tug'ma nuqsonlarga yana so'lak chiqaruv yo'llarining torayishi, bu stenoz hamda distopiya yoki bo'lmasa geterotopiya va aplaziyalar hamda so'lak bezlari jarohatlari, unga so'lak oqma yo'llari kasalliklari kiradi. Biz bilamizki, so'lak bezlari yuz jag' sohasida eng katta so'lak bezlari bu quloq oldi so'lak bezi hamda jag' osti so'lak bezi va til osti so'lak bezlariga bo'linadi. Quloq oldi so'lak bezlari katta bez bo'lib, uning og'irligi 20-30 gramni tashkil qiladi. So'lak bezi jag'lar orti chuqurchasida, quloq oldi chaynov sohasida joylashgan. Chiqaruv yo'li stenonus deb ataladi. Biroz egilgan bo'lib, uning uzunligi 5-6 santimetrni, qalinligi esa 4 millimetrni tashkil etadi. Asosiy bu chiqaruv yo'li og'iz ichi bo'shlig'i yuqori jag' malyar tishlar so'rg'ich sohasida ochiladi. Glandula parotis deb ataladi. Jag' osti so'lak bezlari aralash bez bo'lib, serozni shildiq ajratadi. Jag' osti uchburchagida joylashgan bo'lib, bezning og'irligi bu 15 gramni tashkil etadi. Jag' osti so'lak bezining chiqaruv yo'li vartonus deb ataladi. Chiqaruv yo'l jag' til mushagi ostida joylashgan bo'lib, uning uzunligi 5-6 santimetrni tashkil etadi. Chiqaruv yo'li esa til yuganchasi yonida ochiladi. Glandula submandibularis deb ham ataladi yoki glandula submaxillaris. Uchinchi so'lak bezimiz bu til osti so'lak bezlari bo'lib, bu ham jag' osti so'lak beziga o'xshash aralash bez bo'lib, til osti sohasi, jag'ning ichki yuzasi va til yon devori orasida joylashgan. So'lak yo'li pastki jag' chiqaruv yo'liga ochiladi. Uning uzunligi esa 3-4 santimetrni tashkil etadi. Og'irligi esa 5 gramni tashkil qiladi. Bunda 10-12 ta
kichik chiqaruv yo'llari bo'lib, ular til osti burmasida ochiladi. Glandula sublingualis deb ataladi. Kichik surak bezlariga lab, lunj, til, tanglay va premolar tish sohasidagi bezlar kiradi. Ular shilliq osti qavatida joylashgan. Surak bezlarining asosiy funksiyalarini biz ko'rib chiqadigan bo'lsak, surak bezlarida sekretor, rekretor, ekskretor, inkretor funksiyalari mavjud. Ular xususan ovqat hazm qilish va boshqa tizimda faol ishtirok etib, og'iz bo'shlig'i a'zolaridan muhim vazifalarini bajaradi. Hammamizga ma'lumki, mana shu yuzjag' sohasidagi surak bezlari bir sutka davomida og'iz bo'shlig'iga 0.5 hamda 1.5 litrgacha va undan ortiq sekret ajratadi. Endi biz quyidagi surak bezlarining sekretor funksiyalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, surak hazm jarayonida bu ovqatni namlab, ovqat luqmasini shakllantiradi. Surak tarkibidagi fermentlarga quyidagi fermentlar kiradi. Birinchidan amilaza fermenti, esteraza, gialuronidaza, DNKaza, RNKaza va lipaza uglevodlarni, oqsillarni, yog'larni va nukleyin kislotalarini bu fermentlar parchalaydi. Surak bezlari sekretsiyasi organizmda bu himoya va oziqlantiruvchi yoki trofik funksiyasini bajaradi. Og'iz ichida ovqat qoldiqlarini yuvish xususiyatiga ega. A turdagi antitanachalar va mutsindan shakllangan bariyerni hosil qiladi. Og'iz bo'shlig'idagi pH muhitni me'yorida saqlab, tish emalini himoyalaydi. Nospesifik gumoral va hujayra immunitetlarini ta'minlaydi. Ferment tizimi hisobidan viruslarni bartaraf etadi. Surak bezlarining inkretor va rekretor funksiyalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, asosan surak bezlarining inkretor va rekretor funksiyalari ular gormonsimon moddalarni sintezida ishtirok etadi. Surak bezlarining inkretor funksiyasida surak bilan har xil gormonlar, ya'ni glukagon, insulin, steroidlar, tiroksin, tirotropin va boshqalar ajraladi. Bundan tashqari, mochevina kreatinin, dori vositalar birikmalarining va boshqa metabolitlarni organizmdan, uning inkretor funksiyasi organizmdan chiqaradi. Regulator funksiyasi, ya'ni bu integrativ funksiya ham deb ataladi. Bu xususan nervlar o'sish omilini, paratin, insulinga o'xshash oqsillarni, o'sishning epidermal omilini va boshqalarni sintezlashda ishtirok etadi. Surak tarkibida lizotsim, amilaza, fosfataza, oqsil, natriy ionlari, kaliy, kalsiy, fosfor, magniy, paratin, endokrin faktorlari va fermentlar mavjud. Surak bezlarining trofik funksiyasi doimiy ravishda shilliq qavatni namlab, fiziologik regeneratsiyani va metabolik jarayonlarni yuqori darajada ta'minlaydi. Bundan tashqari surak bezlarining tozalovchi funksiyasi, ya'ni bu tozalovchi funksiyasida tish va shilliq qavat yuzasida ovqat qoldiqlarini hamda mikroorganizmlarni yuvish va tozalash xususiyatiga ega. Surak bezlarining yana bir funksiyasi bu mineralizatsiyalovchi funksiya ham deb ataladi. Ya'ni bu mineralizatsiyalovchi funksiyasida tish emalidan uning tarkibiy qismlarini chiqishiga yo'l qo'ymaydi. Surak bezlarining reaktiv distrofik kasalliklariga sialadinozlar kiradi. Ya'ni sialadinoz bu organizmning har xil kasalliklari va organizm sistem kasalliklaridan hamda hazm, endokrin va jinsiy a'zolardagi kasalliklar hisobidan surak bezining distrofik yallig'lanish kasalliklari kuzatiladi. Xususan bu kasalliklar qandi diabet, surunkali prostatit hamda qon kasalligi va qalqonsimon bezi bilan kasallangan bemorlarni tashxislash jarayonida aniqlanadi. Sialadinozning kelib chiqish sabablari etiologiyasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ya'ni surak bezlarida patologik jarayonlar va tananing ayrim umumiy kasalliklari genetik jihatdan aniqlangan sabablarga ega ekanligi taxmin qilinadi. Buning natijasida organlardagi o'zgarishlar bir vaqtning o'zida
patologik jarayonun rivojlanishi sülak bezlerde distrofik tipdeki özgarişlerini keltirib çıkaradı. Sialadinoz kasallığının patogenezide tuxtalib ötadigan bo'lsak, sialadinozlar parenxima ve stromadagi sklerotik jarayonning distrofik o'zgarishlar mavjudligi bilan ta'sislanadi. Bu organizm umum kasalliklari tufayli neyrogumoral destruksiya ta'sirida sülak bezlarining sülak chiqarish ve sekretor funksiyalarining buzilishidan kelib chiqadi. Sabablarga ko'ra sialadinoz kelib chiqishi endokrin neyrogen, oshqozon ichak trakti, sidik ajralish, qon ishlab chiqaruvchi va boshqa tizim allergik, autoimmun noma'lum genizdagi kelib chiqadigan aralasiya denizlar bilan bog'liq ham bo'ladi. Kasallikning klinikasida ko'rib chiqadigan bo'lsak, sialadinoz og'riqsiz, kam og'riqli bo'lib, sülak bezining kattalashishi bilan namoyon bo'ladi. Jarayon ko'proq quloq oldi sülak bezlarida uchraydi. Bunda shilli qavatda ochiq pushti rang kuzatiladi. Mana bu yerda ko'rinib turibdiki, sialadinozlarda bemorning tashqi ko'rinishida teridagi dog'lar, teridagi qurish holatlari ko'zda tashlanib turibdi. Mana burun chanoqlar sohasida, yuqori lab, qizil xoshya sohalarida hamda burun yuzning barcha teri qismlarida terining holatlarining ko'rinishi tasvirda ko'rinib turibdi. Sülak bezining reaktiv distrofik o'zgarishlari sülak bezining kattalashishi bilan sekretor funksiyasining buzilishi bilan namoyon bo'ladi. Sialoz sülak ajralish sekretor funksiyasining buzilishi bo'lib, autoimmun kasalliklarda, ya'ni reumatizm, psoriaz, tizimli sklerodermiya, homiladorlik va laktatsiya davri, endokrin faktorlar esa qandli diabet, qalqonsimon bezning va gormonal buzilishlarda, ortirilgan immun tanqislikning patologiyalarida, ya'ni bundan tashqari dietaga qattiq rejim qilish, anoreksiya, ya'ni bunda organizmda ishtahaning butunlay yo'qolishi, allergik reaksiyalar va operatsiyadan keyingi sülak bezlarining jarohatlari sialozning kelib chiqishiga ham sabab bo'ladi. Klinik namoyon bo'lishiga va joylashishiga qarab sialoz uchraydi. Parenximatoz, interstitial. Parenximatoz bu zararlanish o'chog'i faqat sülak bezining to'qimasiga kechadi. Interstitialda biriktiruvchi to'qima kapsulasining zararlanishi bu sülak bezlari yo'llarida joylashgan kasalliklar. Ya'ni kasallikning rivojlanishida bir qancha darajalar mavjud. Birinchi darajada sülak bezi normal hajmda bo'lib palpatsiyada sezilmaydi. Uning funksiyasi normal bo'lib, qisman buzilishi holatlari kuzatiladi. Ikkinchi darajada sülak bezi hajmining deyarli kattalashgani palpatsiyada aniq tashxislanadi. Vizual ko'rganda aniqlash biroz qiyinroq tuyuladi. Uchinchi darajada bemorda sülak bezi hajmi qisman o'zgargan, vizual aniq ko'rinadi va estetik nuqson namoyon bo'ladi. Mana bu yerda ko'rinib turibdi bola, yuqorida aytdik biz surunkali parenximatoz, sialadinit yoki bo'lmasa interstitial sialadinitlar to'g'risida gapirib o'tdik. Sialozlarda endi biz qisqacha shu ma'ruzaning ichida surunkali parenximatoz to'g'risida ham gapirib o'tib ketamiz. Surunkali parenximatoz sialadinitning 3 darajasi mavjud. Bu birinchi yallig'lanish jarayonida asinuslarning kengayishi kuzatilib, ular 1-2 mm'ni tashkil etadi. İkinci darajada diametri 3-4 mm bo'lib, ikinci, uchinchi darajada 5-6 mm bo'lib va undan ortiq mm'ni tashkil etadi. Surunkali interstitial sialadinitning yengil darajasida 3-chi, 4-chi va 5-chi tartibli chiqish yo'llari torayadi. Mana shu yerdan ham ko'rinib turibdi. O'rta darajada 3-chi va 4-chi tartibli chiqish yo'llari keskin toraygan. Bu yerda sialogrammada kontrast modda yuborilgan va shu kontrast modda yuborilgan mana shu asinuslardagi yo chiqaruv yo'llaridagi patologiyalarni ko'rsatib turibdi.
Так, сурункалы сиаладехиттин жеңил даражасында асосий чыгаруу жолу көп холларда өзгөрмөгөн. 2-чи, 3-чи ва 4-чи тартиблы чыгыш жолдору бир аз кеңейген. Орто даражасында чыгыш жолдору кескин кеңейген. Улардын чегаралары нотекиз, лекин анык, торайган сахалар намоён болады. Ағыр даражасында асосий чыгаруу жолу тасбехсмон шаклын эгалап, bir vaqtning o'zida ham kengaygan va to'raygan holatlari kuzatilib turibdi. Mana shu selak bezlarining kasallanishi, selak bezlarining reaktiv distrofiy kasalliklanishlarida inson organizmida ya'ni gipersalivatsiya va giposalivatsiya holatlari ham uchrab turadi. Bu gipersalivatsiya deganda bu selak ajralishining kuchayishi bo'lib, har xil kasalliklar sababli, ya'ni odontogen yallig'lanishlar tufayli kelib chiqadigan yuzja sohasidagi yiringli jarayonlarda, 12 barmoq ishar yara kasalliklarida, yoki bo'lmasa qo'rg'oshin va mis bilan zararlanish jarayonlarida, germintik invaziyalarda, homiladorlikning toksikoz jarayonida, yoki parasimpatik va periferik markaziy nerv tizimi kasalliklarida, gipersalivatsiyaga olib keladi. Bu kasallik xususan ayollarga nisbatan erkaklarda kam uchraydi. Giposalivatsiya, ya'ni so'lak ajralishining kamayishi. Giposalivatsiya, giposialiya yoki bo'lmasa oligopitalizm yoki oligosialiya ham deb ataladi. Bunda so'lakning kam ajralishi bo'lib, og'iz bo'shlig'ini qurishlariga sabab bo'ladi. Kserostomiya deb ataladi. Giposalivatsiya vaqtinchalik kechadigan jarayon bo'lib, u xususan o'tkir infeksion kasalliklarda, ya'ni dizenteriya kasalliklarida, qorin tiflarida, epidemik gepatitda, bundan tashqari surunkali gastritlarda, gepatoxolistitit kasalliklarida, yoki bo'lmasa endokrin buzilishlarda, gipotireozlarda, patologik gipogonadizmda, ya'ni bu jinsiy gormonlarning buzilishlar jarayonlarida, fiziologik klimaksda, A vitaminozlarda, kam qonlikda, markaziy nerv tizimi kasalliklarida uchraydi. So'lak bezlarining reaktiv distrofik kasalliklariga Gujero-Shegrin sindromi yoki Gujero-Shegrin kasalligi ham kiradi. Ya'ni bu Gujero-Shegrin sindromi kasalliklarida buning etiopatogenezini ko'rib chiqadigan bo'lsak, hozirgi kungacha Gujero-Shegrin sindromi va uning kasalligi to'liq o'rganilmagan. Bu kasallik xususan mana shu 20-50 yoshdagi va undan katta yoshdagi ayollarda, kam hollarda esa bolalarda uchrash holatlari kuzatilib turadi. Patologik jarayonning rivojlanishida xususan endokrin tizimining buzilishlari, vegetativ nerv tizimi funksiyasining buzilishi, immunitetning pasayishi va infeksiya asosiy o'rin egallaydi. Gujero-Shegrin sindromida barcha bezlarning tashqi sekretsiyasi buziladi. Bunda kserostomiya, kseroftalmiya holatlari kuzatiladi. Gujero-Shegrin sindromida bundan tashqari bemorlarda reumatoid artrit, rinit, faringotraxeobronxit, vulvit, vaginit, terining ter va charvi bezlarining qurishi, kserodermiya va oshqozon ichak traktida kislotali muhitning pasayishi holatlari kuzatilib turadi. Qizil valchanka, sklerodermiya, sistem reumatoid poliartrit, autoimmun kasalliklarida, Shegrin kasalligida sindrom Shegrin deb tashxis qo'yish mumkin. Kasallikning klinik kartinasi autoimmun buzilishlarda rivojlanadi. Agar biz Gujero-Shegrin kasalligining klinikasida to'xtalib o'tamiz. Bu kasallik xususan og'iz bo'shlig'i va ko'z shildi pardasining qurishlariga yoki bo'lmasa bemorda yorug'likdan qo'rqish hissi borligiga yoki bo'lmasa ko'zlarda qum sezgisi yoki hissi borligiga, ba'zida quloq oldi so'lak bezlarining katalashishi yoki ba'zan pastki jag' osti so'lak bezlarining katalashishi va birlamchi surunkali parotitning rivojlanishi, og'iz burchagida yoriqlar, t
Tiş boyunçası da köp uçraydıgan kariyes kasalligining asosiy klinik belgilari kuzatiladi. Kasallikning boshlang'ich davrida organizm emotsional va jismoniy zo'riqishidan og'iz bo'shlig'ining qurish holatlari kuchayadi. Sialogrammada parenxima ichida aylana nuqtali 1-2 mm hajmdagi bo'shliqlar ko'rinadi. Asosiy va bez ichi protoklari o'zini tuzilishini saqlagan bo'lib, kasallikning o'rta va kechki davrlarida kserostomiya belgilari ko'payib, bemorni qiynab va og'izni suv bilan chayishga majburlaydi. Og'iz bo'shlig'ida kariyes ko'payib, og'iz bo'shlig'i shildi qavatida disbakterioz kuzatiladi. Kasallikning kechki stadiyalarida bo'shliq hajmi kengayib, barcha protoklarda, ya'ni protoklarda shakl buzilishlari yuzaga keladi.